assalomu alaykum aziz muxlis aqsh va rossiya o'rtasida katta mojaro chiqaradigan omil ochiqlandi amerika harbiy xizmatchilari ukrainada urushga jalb etilmaydi bu rossiya bilan hech kim istamaydigan keng ko'lamli mojaroga olib kelishi mumkin bu fikrni aqsh mudofaa vaziri Lloyd ostin aytgan prezident jo bayden bizning qo'shinlarimiz ukrainadagi mojaroda ishtirok etmaslikni aniq aytdi degan ustin uning so'zlariga ko'ra ukrainada uchish taqiqlangan hududni joriy etish va saqlash uchun aqsh havoda nazoratni qo'lga kiritish kerak bo'ladi va bu o'z navbatida rossiya samolyotlarini biz bilan o'zaro aloqani anglatadi bundan tashqari pentagon rahbarining so'zlariga ko'ra rossiyaning ukraina rossiya va belarusdagi havo hujumidan mudofaa tizimlaridan ham safdan chiqarishi yo'q qilish kerak bo'ladi shunday qilib biz rossiya bilan to'qnash kelgan bo'lar edik gap ikki yadroviy davlat haqida ketyapti hech kim ularning mojaroga aralashishini istamaydi bu mintaqa va butun dunyo uchun yomon bo'ladi degan u ma'lumot o'rnida bayden amerika qo'shinlari ukrainaga kiritilmasligini bir necha marotaba ta'kidlagan